Yomg'ir abadiy yog'maydi. Bu ustingda turgan mashaqqatlar abadiy bo'lmaydi. Bir oydir, bir yildir, 2 yildir, 5 yildir tugaydi. Faqat nima qil? Shu mashaqqatda turganingda yengilliklarni ko'rishni o'rgan. Bo'ldi endi, tugadi endi, tugadik. Birov uni yupatishga harakat qilsa, u tushkunlikka tushaveradi. Ya bo'ldi, unaqa dema, o'sha tugadim, bo'ldi, men de odam. Nimaga yashayapsan? Umid qilyapsan, shuning uchun yashayapsan. To'g'rimi? Umiding bor-da. Kunlar almashib turadi, birodarlar. Zamon o'zgarib turadi. Zulmatdan keyin keladigan yorug'lik bor. Tundan keyin keladigan tong bor. Hakim bo'lgan Alloh subhanahu va taolo har kuni bir faoliyatda. Kimidir ko'taradi, kimidir tushiradi, kimni boy qiladi, yana kimni kambag'al qiladi. Shuning uchun birodar siqilma. Holatni doim bir xil bo'lishi mahol. Ishlaring yurishib turibdimi? Doim bir xil bo'lavermaydi. Bir kun tushishi bor. Ishlaring yurishmayaptimi? Doim bir xil bo'lavermaydi. Bir kun.